Assalomu alaykum, YouTube chorva ishqibozlari. Hammanglarga sog'lik salomatlik tilaymiz. Andijon viloyati Paxtabod tumanida Chuvon mol bozorida inshaalloh ishni boshlashni niyat qildik. Hafta kunimizga bugun chorshanba, 2026 yil 25 avgust. Inshaalloh sizlarga chiroyli qilib mol bozorni yoritib beramiz inshaalloh, akalar. Xudo xohlasa, layk, подписка bosib, qo'llab quvvatlab tursanglar, inshaalloh biz sizlarga shunaqa chiroyli yetuk mollarni chiqaramiz, xudo xohlasa. Mana, akalar, xudo xohlasa, mollarimiz orqa boshlari juda chiroyli holatda turibdi. Orqa boshlari juda chiroyli. Qiziqqanlarga, so'raganlarga bo'ylari 1,20 atrofida, xudo xohlasa. Orqa boshlarini qarang. Akalar, xudo xohlasa, savdoni ham boshlashyapti. Aka Xorbek, bugungi nechi bosh bo'ldi? Beshta, aka. Beshta chiqdi. O'zimiznikilarmi bular? Qaydiki bular? Toshkentdan keldik. Zoti qanaqa? Zoti mashka o'zimiz mahalliy mollar. O'zimizniki, a? Xudo xohlasa. Mana, akalar, xudo xohlasa, o'zimizni местный mollardan deyapti. Xudo xohlasa, narx navolari juda chiroyli holatda. Uchi boshiga nechi pul deyapsiz, qora aka? Ikkoviga 16dan deyapmiz, ana uchoviga 19dan deyapmiz. Bular uchovi 19dan. Bular 16. Xayri kami bor a? Akalar, mana sizlarga bozor bugun ancha tashlabdi, xudo xohlasa. Qora aka, qiziqqanlarga nomer aytib qo'yaveramizmi? 99 99lik 795 795 11 18. Akalarga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Доставка larimiz bor a? Aka, bozoringiz bersin. Akalar, pechat mollarimizdan, xudo xohlasa. Mana, qora akalar. Qiziqadiganlarga o'zimizni местный mollardan, qirg'iz zot porodalaridan ham bor ekan chiroyli. Qora aka, assalomu alaykum. Ha, jimsiz, sog'ligingiz yaxshimi? Bugunga beshta chiqdimi, xudo xohlasa, aka? Oyoq qo'llari zo'r, yeb ichishlari zo'r. Polvon bo'zaylar. Nechi puldan qo'yibdi, akalar, bu? Ikkoviga qirg'izga mesni 17dan xayri bor, aka. 17dan, xudo deyapmiz xohlasa. asli. 17dan. 17dan kami bor. Aha. 17dan kami bor, xudo xohlasa. Mo ikkoviga 18,5dan deyotgandik, 18dan kami. 18dan kami bor. 18dan kami. Qiziqqanlarga xudo xohlasa, aka, nomerlarimizni beramizmi? Xudo xohlasa, aloqaga chiqishsa, uyda boshqa bo'lsa, boshqasiga nima qila olamiz. Telegramdan yozishsa, video qilib tashlab ham bera olamiz. Yana ham yoritib beraveramiz, a, xudo xohlasa. Momonisi bor. O, nima deyapti bu? Danak. Polvon bular. Buni ham puli nechi pul buni, To'ra aka? Buni 23 deyapti, 22 bersa kamim. Yeb ichishi? 10 kunga to'sini. 10 kunga davr bemalol sinovdan o'tsa bo'ladi. Oltmish o'zi. Ha, bu nechi pul deyapsiz? Buni 23 deyapti, 22 kami bor, xayri bor. 22 20 ga xayri bor. yurganga beraveramiz. Aha. Vodiy chorva biznikidan ham chiqib, akalar, mana shunaqa deydigan bo'lsa, yana ham bir xayrini tuzib beraverasizlarmi? Xudo xohlasa, vodiy bo'ylab dastlabkasini Vodiy bo'ylab dastlabkilari bor, ha? Yeb ichishiga sinov qilib 10 kunga beraverasiz. 10 kunga doir, xudo xohlasa, yeb ichishlariga javob. Aka, nomerlar aytamizmi qiziqqanlarga? 91lik. 173 173 36 96. 36 96. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Aka, bozoringiz bersin. Mana, akalar, yana qayerlardan baqaman. Nima degan kanal, aka, bu? Aka, kim degani bu? Vodiy chorva, aka. Vodiy chorva. Vodiy chorva, xudo xohlasa. Sizlardanmi? Bugungi nechi bosh bo'ldi, qora aka? Aka, Bugungi nechta bo'ldi? bor 12 ta, aka. 12 ta bor, ha? Bor. Liboy nimaga vohamizga, vodiylarga dastavkalarimiz bormi, qora aka? Beramiz, qilib beramiz. Qilib beramiz qiziqqanlarga. Bo'ylari, xudo xohlasa, 1,20, 1,15, 1,10, ha? Ha, 1,10. Standart 1,10da, 1,5da hisoblasa ham bo'laveradi, ha. Nechta qatorli? Xudo xohlasa. Qanaqa, nechi puldan deyapsiz, qora aka, bularni? Hammasi bir joyga bo'lsa 17dan, aka. Bolalarni bo'lsa 16dan 18gacha. 16 dan 18 ga to'g'ri. Xayri kamini qilib berasiz. Bor, aka. Aha. Agar vohadan bir 5 ta 6 ta deydigan bo'lsa, unda yana ham chiroyli xayri kamini qilib berasiz, xudo xohlasa. Yetkazib beraveramiz, aka. Qollaylar, akalar. Qiziqqanlarga nomerlarimiz bormi? 90lik 211 31 41. 90lik 211 31 41. Akalar, xudo xohlasa, aloqaga chiqib, bemalol Fuqaro. Akalardan bemalol ishinglarni bitirsanglar bo'lar ekan. Mollari go'zal, chiroyli. Danay bo'lib turibdi, xudo xohlasa. Aka, bozoringizni bersin. Mana, aka, sal kattarog'idan baqaman, tayyorlog'idan baqaman deganlarga tayyorlanganlari bor. Olasizlar, yemga tashlab уже juda yemasanglar, xudo xohlasa, hamma yoq joy joyda sog'lom. Qiziqqanlarga, akalar, chetdan turib qiziqib, borgunimcha bir 5-6 oy vaqtim bor O'zbekistonga, unga bormasdan yeb, yem berib o'zgaradigan mollar deydigan bo'lsa, aka, tayyorlari bor ekan, xudo xohlasa, yemga tashlashga tayyor. Bo'lasa ko'ring o'zi, aka, sifatli. Sizdanmi, qora aka, bu? Nechta chiqdi bugunga? 20 million kam bor deb, aka. Mana, aka, mana shu qora molga 20 million xayri kami bor, qilib beraman deyapti. Yana qaysilari, aka, sizda? Bu ikkov, ha? Bular ham 20 kam bor. Ularda ham 20 ming kam bor. Ozod turing, aka. Aka, qiziqqanlarga nomer beraveramizmi? 94lik. 94lik. 434. 434. Yana 34 86. 34 86. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. 21 million 400. Mana, akalar, xudo xohlasa, mollarimiz e'tiboshlari juda chiroyli. Mollarga bitta qarov qilish kerak o'zi. Akalar bozorga tayyorlab. Akalar, o'zimizni порода lardan ekan. Mana, akalar bozorligini qilyapti. Ana to'polganmi? Unaqa arzon bo'lgani yo'q. Kimdan ekan bu, hojimi? Egasi yo'qmikan? Mana akalar, yemga tayinlayman. Yem beraman, jina rasxod qilib turib mollarimni o'zgartiraman. Foydani zo'rini qilaman desanglar, inshaalloh mana shu yerda sizlar bop, sizlar o'ylagan mollarimiz juda xilidan bor ekan inshaalloh. Aka, bu sizdanmidi, qora aka? Bugungi necha vaqt chiqdi, qora aka? 11 ta. Bu toychog'imiz necha puldan qildingiz? 28. 28. Qolganlarimizchi o'ziga qarabmi yo? 23, 24, 22, 20 ga Ha? Вот inshaalloh. 23, 24, 22. Endi aytilgan narxdan ancha xayri kamini qilib beradi inshaalloh. Aytilgan narxda hech narsa bo'lmagan. Lekin mollarimiz biri 10, biri 15. Vaqtga tayyor. Bo'lsa, qiziqadiganlar bo'lsa, akalardan xudo xohlasa nomerlarni olamiz. Kallavoshlari, turishlari, sog'lomliklarini o'zi bilan gaplashib, inshaalloh kelishilgan holatda bemalol savdo qilsanglar bo'laveradi. Bor ekan, nomerlarni aytaveramizmi? 90 170, 170 14 48. Akalarga aloqaga chiqaverasizlar, inshaalloh kelishilgan holatda chiqarib beradi. Aka, bozoringiz bersin. Mana akalar, xudo xohlasa nima deyapti bular? Meni boqishsin, foydalansin deyapti bular akalar. Juda chiroyli, mana sifati ham o'ziga yarasha. Bu ham mana mollarimiz. Kalla boshlar. Juda chiroyli mollar chiqdi, xudo xohlasa. So'g'idan baqaman deganlar bormi? Qora aka, bu sizdanmi? Bugunga necha bosh bo'ldi, qora aka? 5 bosh. 5 bosh. Qaysi qaysi? Mana shundan targ'ib. Bundan bu. Targ'ib. Targ'ilga davra. Mana qora akalar. Bo'ylari 1.10, 1.10, 15 atrofida bersa bo'laveradi. Yurish turishlari, aka yeb ichishlariga hamma yo'g'iga garantiya. Bir hafta sinov olamiz. Bir hafta sinovi bor. Aha, sog'lomliklariga, ha? Sog' salomatligiga bir hafta sinov olamiz. Bir hafta garantiyasi bor, xudo xohlasa akalar. Qiziqadigan akalarga nomerlaringizni beraveramizmi? Ayting. 50lik 171 171 70 08. 70 08. Akalar, xudo xohlasa aloqaga chiqib, bemalol qolgan ma'lumotlarni o'zidan, akani o'zidan olsanglar bo'laveradi. Dastlabkamiz bor deyapti. Yeb ichishlariga, sog'lik salomatligiga garantiyamiz bor deyapti. Xudo xohlasa aka, qiziqadiganlarga bemalol aloqa qilsanglar bo'laveradi. Yettuk tayyor mollar, xudo xohlasa. Aka, bozoringiz bersin. Akalar, Mahallamizdagi mol. mollarimiz nima deyapti? Beshta savdo qilib qoladi. Chiroyli. Agar bittalabga bo'lsa unaqa qiziqmayman. Bor aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlardanmidi? Ha, bizdan. Bugungi necha bosh chiqdi aka? Aka, 9 bosh. Bugunga Xudo xohlasa 9 bosh deyapti. Beshovi savdo qilyapti aka. Beshoviga qanchadan bo'lyapti savdo? 17,5. Xayri kami bor. 17,5dan beryapti. Ha, 17,5 qilyapti. Qilyapti. Ha. Aha. Buni yeb ichishiga, Ha, yeb ichishiga, salomatligiga bir sog'lik hafta sinov. salomatligiga bir hafta sinovi bor aka. Ha? Dastlabkamiz bormi odiy Bor, bo'ylab? bor. Oddiy bo'ladi. Qiziqadiganlarga nomerlarimizchi aka? Bor. 91lik 91lik. 86 88 66. 486 88 66 akaga aloqaga chiqib, qolgan ma'lumotlarni bemalol o'zidan olsanglar bo'ladi inshaalloh. Akalar, Xudo xohlasa mana endi hozir Boqmanda bo'ladigan bo'lsa, inshaalloh endi sal kattarog'idan so'yaman, ehson qilaman deydiganlardan inshaalloh ko'rsatamiz. Kanalda kuzatishda davom etinglar inshaalloh akalar. Yangiliklar Xudo xohlasa oldinda.